Hamiga salomdasizlar bilan Faster JB. Bugun biz Faster Sonic bilan birga to'g'ri javob yoki o'lim o'yinini o'ynaymiz. Salomlashib qo'ying Sonic. Hey yo obunachilarim, hamma-hammaga salom. Sizlar bilan yana o'sha Faster Sonic. Xo'p, birinchi savol. Qanaqadir hayvonni o'ldirganimizda maksimal nechta go'sht chiqadi? Qo'lda o'ldirganda 2 ta. Xato, 4 ta chiqadi. Minecraftda qaysi mobni ovozi sal qo'rqinchliroq? Wither skeletniki. Yo, topamadingiz. Afsuski JB. Biz jetonlarni qanday qilib bir-biriga yoqtirsak bo'ladi? Non berib ularni shunday qilsak bo'ladi. Minecraftda qaysi mob tezroq yuguradi? Bu oson bo'lsa kerak, zombini bolasiz. Bu quyon edi. Tasavvur qiling, siz jarlikdan sakrayapsiz, o'shani uchsangiz, sulmaysiz. Suv bilan slime. Bu o'rgimchak to'ri edi. Endermirda qanaqa o'simlik o'sadi? Javobni bilmayman. O'yindan chetlatildingiz. Yo'q.